Best guruhi iste'dodli, har taraflama iqtidorli va yuraklarga yaqin bo'lgan jamoa. Abbos har doim kayfiyat ulashuvchan, guruhning quyoshdek porlovchi yulduzi. Dildora iste'dodli raqqosa, xonanda va aktrisa, hammasi bir qalbda jam bo'lgan. Abduhamid yuzida tabassum, yuragida esa yuraklarni titratuvchi ovoz. Nilufar samimiy qalbi va ko'zni qamashtiruvchi go'zallik egasi. Faxriyor koreys yigitlarga o'xshash ko'rinishi va raqsni a'lo darajada o'ynashi. Gulhayo tabiiy aktrisalik iqtidori va ovoz egasi. Ozod sokin fe'l-atvori va ta'sirchan ovoz egasi. Gulzoda yosh bo'lishiga qaramasdan yuraklarga kirib boradigan ovoz va joziba egasi. Muhammad Rizo kamtar fe'l-atvori va jingalak sochlari bilan e'tibor tortadi. Shahrizoda hindcha chiroyi va mas'uliyatning go'zal uyg'unligi. Anvar hindcha chiroy va repga mos shiddatli ovoz egasi. Ozoda maqomni yurakdan ijro etadi va har kim bilan ham chiqisha oladigan inson. Umida soddaligi va go'zalligi bilan ko'ngillarni zabt etuvchi qiz.